Kelin, salom, Manzuradan baxtli bo'ling. Agar 20 yosh paytingizga qaytib qolsangiz, menga turmushga chiqarmidingiz? Unda siz kichkina bo'lasiz-da. 1 yoshli bo'lasizmi? Oramiz 20 yosh. Buni bittasidan bekitib yo yashirin deb o'ylamayman. Sizlar qarindosh bo'lganmisizlar? Bularni xo'jayinimni opalarini, akalarini men ko'rganman, qo'limda ko'tarib yurganman. Yuqorida kimning tanishlari ko'p? У нее тоже есть. Meni endi yoshim kattaroq-ku. Men baribir balki bularga yosh qiz yaxshiroq tusharmidi deb o'zim ham aytdim даже shuni. Uxlayotganda yiqilib tushgan vaqtingiz bo'lgan, bo'lmagan? Bo'lgan. Ayam shu farzandim ham olamdan o'tadimi deb juda katta stress bo'lganlar-da. Bundan oldingi farzand ham o'tgan, mendan keyingi farzand ham o'g'il bo'lganda ular. Hasan Husan bo'lgan, bitta G'olib akam bo'lgan, 3 ta o'g'il farzand olamdan o'tgan. Mushugingiz tilga kirganda nima degan bo'lardi sizga? Nima? Nomard degan bo'lsa-da. Nega? Qaysi mashhur san'atkorni turmush o'rtog'iga o'xshayman? O'xshamaysiz. To'xting. Prichoska o'xshaydi. Dildora Zugonamni turmush o'rtog'iga Latif aka. Latif aka. Latif aka bilan prichoska bir xil. Kelin ko'ylak kiyishingiz prinsipial emas. Kelin ko'ylakni любой kun kiysa bo'ladi. Necha marta kiygansiz ham? Salomatsinada. Можно? Конечно, можно. Можно. Обнять, можно поцеловать. Вау. La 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 la. Bailashmagin, hay hay, senga ham deyman goodbye, bye bye.